Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bozor narx kuzatuvchilari, bugun sizlar bilan Jizzax viloyati Paxtakor tumani Qo'y bozoridamiz, akalar. Yangi qo'shilgan obuna bo'lib qo'yingizlar, подписка bo'lib qo'yingizlar. Bekor o'tiringizlar, to'rtta layk bosingizlar. Akalar, har doimgidek xizmatdamiz. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozingizlar. Qo'ldan kelgancha bozor narxlarini yoritib boraman. Hammaga yaxshi kayfiyat. So'rasam, videomizni boshladik. Qo'y qo'zilardan, qo'zilardan ko'proq so'ragan. Yana bolalarim bor ekan, bir de toylar bor. Otni bir so'rab o'tamizda, o'zi ot ko'rmazgan, bir ikkita, uchta ot tushgan ekan. Keyin qo'y qo'zilar davom etamiz. Sizlar esa video oxirigacha ko'ringizlar. Yaxshi yaxshi qo'ylarni, qo'zilar ko'rsataman. Keyin mana shularning savdosi bo'lyapti-da. Pulni hali bermabdilar. Assalomu alaykum. Toylar qancha ekan? Sog', yaxshimisiz? 13 kam var. 13 kam. 11 dan qilib bermadi. Erkakmi ular? Irg'ach, irg'ach, uchovi ha? Uchovi irg'achi toylar ekan. 11 dan. Hammasi tushirasiz, bizni 11 dan. chiqarmaysiz. Buni akamizni toylari. Aka, bugun chiqaraman sizni. Ha, chiqarasiz. Ben şöyle qarab o'tirdim. Mana toylari, akamiz 11 dan bermabdi. Mana akamizdan toyi bor ekan. Bu erkak ekan. Aka, narxi qancha bu? 10 million 200 qilib berganimiz yo'q. 10 million 200 qilibdi, bermabdi akamiz toyini. Alloh. Erkak toy. Alloh. Nimaga yutganmi? YouTube'ga chiqaramiz, aka. Bu o'zingiz. Otda ehtiyot bo'lish kerak, tepib yuboradi. Ana, uydan yaxshi toy bor. Aka, qancha ekan bu? Narxi? 10 milyon. Hozir 10 million qilibdi. Aka, nomerini berasizmi? 11. Nomer, telefon nomerini bering. Nima qilasiz? Telefon qiladi-da, qiziqqan o'zi telefon qiladi. Shart emas, ha? Shart emas, sotib yuboraman deyapti bozor oxiri. Alo. Erkak toy ekan bu. Yo'q. Aka, savdongiz bersin. Ena bola bor ekan, bolasi kattaroq. Assalomu alaykum. Bu ena bolami keladi? Qancha ekan narxi? 7 deyapti. 7 million so'rab turibdi ekan. Irg'achimi bolasi? Bolasi irg'achi, enasi chori qo'y. Aka, savdongiz bersin. Mana qo'chqorchalar. Tushungan bolani chaqiraylik dedi. Yaxshimiz. Qancha ekan narxlari? Qancha qilyapti? Men tushib qolmaydi. Ha, tushirmaymi? Ha, bu tushirma deyapti. Qancha, kattasi qancha uni? 4,5, 5. 4,5, 5 deyapti. Bozor qancha qildi? Ha? Bozor qancha qildi? Bozor har 36, 33 har xil qilyapti. 3600, 3300 bozor qilyapti ekan. Qo'yma bor aka. Egasi shumi? Egasi shu ekan. Aka, bular olingan qo'ylar bo'lsa kerak, narxini so'raymiz, olinganlar, yarmi olinganlar bo'lsa. Assalomu alaykum aka, yaxshimisizlar? Aka, qo'ylar sizlardanmi? Ha, qancha ekan narxi? To'rtdan kam. 4 dan kam bular. Qo'chqor emas buni? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor, 4 dan kam bor. Yo'q, 4 taga edi. 4 milliondan kam bor. Bozor qancha qildi buni? Qancha qilyapti? 34 dan bir joyda so'rayapti. 3 million 400 dan bir joyda so'rayapti. Ha, ular uncha sotilgan bo'lsa ekan. Egasi ham baylab ketgan, sotib olinganlar. Juda katta qo'chqor bor ekan, undan so'rayapti. Assalomu alaykum. Aka, narxi qancha ekan? Qo'chqormi? Ya sovliq aka. Sog'liq ekan, uzr, adashma. Bu sog'liq ekan. Bo'g'azmi? Qancha ekan? Bo'g'az sog'liq ekan. 6 million 300 qilyapti aka. 6 million 300 qiladi. Tishi nima buni? Panjiga endi chiqqan. Egasini Endi panjga chiqdi. Aka qo'ydi. Boburdan Samandar degan. Boburdan. Ha, Boburdan deganingizga men fo deb tushundim. Boburdan Samandar man aka. Boburdan Samandar akamizni qo'ylar. 830 Damas desangiz liboy bo'ladi. 830, 830 Damas ham bor ekan. Savdosi bersin aka. Ha, tekin chiqadi. Qanaqa u? Do'stlik mol bozori YouTube'da. Bu yerda katta qo'chqorlar bor ekan. Bu lekin aniq qo'chqor. Mana qo'chqor. Assalomu alaykum aka, yaxshi. Qancha ekan narxlarni? 7 milliondan qilyapti ekan qo'chqorlar. Qo'chqor nechi pul aka? 7 milliondan qilyapti ekan, bermaydi ekan qo'chqorlarni. Assalomu alaykum. To'qlimi ikkalasi? Qancha ekan to'qlar? 3 million ikkalasi. Ha, 3 milliondan. 3 milliondan qiladi. Do'stlik mol bozorida yutib yozsangiz chiqadi aka. 3 milliondan qilib bermaydi. Qancha narxi ular o'zi? 3 milliondan bermayapti. 3 million bermayapsiz. Qanchaga berasiz? Qo'shsa-da. Qo'shsa beraman deyapti. Ya savdolarimiz bersin. Barakasi bersin. Juda ham qo'shqar bor. Assalomu alaykum. Videoga tushdi yaxshi ko'rgan qo'shqar, ha? Qancha ekan qo'shqar? 5 deyapmiz aka. 5 million deyapti. Arashan ekan, arashan. Qarashan, Qara kallasini qara, qulog'ini qara. bozor qancha qildi aka? 44 qilyapman aka. 4 million 400 qilyapti. Ya savdolarimiz bersin. Shu olinganlari olinganlari Inog'ullo. Assalomu alaykum. Aka yaxshi. Qaysi savdo qilyapsiz? Ina bolan savdo, ha? Общийmi? 6 milliondan. 6 milliondan 6 milliondan savdosi bo'lyapti Inog'ullar. Bir joyda aka. Bu tishlar nima aka, enasini? Tusoq chora. Tusoq chora qo'ylar. 6 milliondan savdo qilyapti. Savdosi bo'lyapti. O'zi to'g'limas, o'zi. Barakasini bersin aka. Endi olamiz qo'ylardan. Endi bolalardan olamiz, qo'zilardan olamiz keyin, yosh qo'zilardan. Assalomu alaykum. Ikkalasi yana olammi? Yana bola, bolasi erkak aka. Bolasi Tishi chori, 6,5 million Chori. so'mga bermayapti. 6,5 million akamiz bermayapti. Bolasi qo'chqorcha, erkak ekan. Ya savdonizni bersin. Assalomu alaykum. Olmay. Yo'q, yo'q aka. Mana qo'ylarni davom etamiz. Echkilardan echki ko'z so'raganda echkilardan ko'rsatamiz. Aka takammi? Qancha ekan takamiz? Bozor 1,5 qildi. Qancha deyapsiz o'zingiz? Qancha qilyapsiz deyapsiz so'rayapsiz. 2 2 million kam bor. Bozor 1,5 bermadi. Ana savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. Qo'zilar. Salom aka, yaxshi. Aka qancha qilyapsiz qo'zini? O'zini 42 qilyapti. 42 qilyapti. Bitta, ikkilarni 4 million 200 qilyapti. Qo'chqormi bular? Qo'chqormi? Ikkala ham qo'chqorcha. 4 million 200 dan savdosi bo'lyapti. 4 million 200 bermay turibdi. Mana bunisini Aka endi bola qancha ekan? 4 million. Enasi tishi nima bu? Aynasi 6 tish. 6 tish. Bolasi irg'achi. Bolasi irg'achi. Ya savdolarimiz bersin. Mayli. Savdolarimiz bersin aka. Echkilarimiz. Bu echkilarmi? Sarka ekan. Qancha sarka? 2,5 kam bor deb. 2,5dan kami bor. Bu sarkalarimiz. 3 ta sarkasi bor ekan akamizda. 2,5dan kam bor. Savdoniz bersin. Echkilarni. Assalomu alaykum aka. Qanchaga echkilar? Uloqmi bu? Ha? Yo'q, yo'q. Asosi qancha deyapsiz? Qaysini? Bu ina bolammi? Yo'q. Ha? Alohida Alohida qancha bu alohida buni? 1,5. 1,5dan. Ya savdoniz bersin. Shu savdosi. 17 ga olsa, manga desa 1 million so'm. Ishlarim bitsin. Ma, bor baraka. Ishim bitsin, ma. Ey, manga buni zari yo'q Qaysi maydi savdo deb. qiladi? Ya tushunyapsanmi? Bor baraka. 15 1,5 so'raydi. Qaysi savdosi bo'lyapti? Kattasi. Echkimi? Taka. Taka. Taka ekan 1,5dan so'rayapti. Bor 15. Mana ko'ramiz. Bu ham shunaqa bo'ylab qo'yibsan. Bu baraka bo'ldimi? Ha? Baraka bo'ldimi? Qancha 1 bo'ldi? million 500 ga oldi. 1 million 500 ga olibdi. Ko'rmay qoldim. Uloqcha bosib ketadi ya. Mana shuni savdosi bo'lib 1 million 500 ga sotildi. Baraka bo'ldi. Ko'k echkilar. Bular narxi qancha ekan? Bolasi bormi? Bolasi buni bolasimi? Bolasi, qorani bolasi. Qora. Bo'g'oz. Men olmang lekin. Siz olganmi? 2 million qilyapti. Buni 22 qilyapti. Buni 2 million qilyapti, buni 2 million 200 qilyapti. Ertaga 6 million bo'lib berasizmi? Buni savdosi bo'ladi ikkalasini. Salom alaykum aka, qancha qilyapsiz ikkalasini? Qancha qildingiz? 6 million. Takami ikkalasi? Ikkovi ham taka, 6 million. Yo'q, molni olaman aka. 6 million qilyapti, bermayapti, ikkalasi tak ikkita taka. Aka, ziyon. Kichkina uloqchalar ham bor ekan. Salom. Sotilyapmi, oldingizmi? Sotaman aka. Qanchaga uloqchalar? Bir joyda 700 dan o'zim oldim aka. Ha, bir joyda 700 dan akamiz o'zi sotib olibdi. Bir joyda. Bu erkakmi, irg'achimi ular? Hammasi erkak aka. Hammasi erkak. Bitta mana shunisi qanaqadir parodaga chatish, qolgan hammasi. Bu bittasi boshqacharoq, qolgan jayda parodaga o'xshagan deyapti bunisi. 700 dan bir joyda olibdi, hammasi erkak uloqchalar. Ana qo'zi so'raganlarga. Assalomu alaykum. Qo'zi narxi qancha ekan? 1 million 1 million 100. Erkakmi? Irg'achini, sut qo'zi. Aka savdongiz bersin. Bu sotyapmi, olyapmi akam? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uch xot. Qancha u? Qancha u sotilyapmi? Ha? Qo'zilardan so'raymiz. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisiz? Aka sizdanmi bular? Ha? Aka sizdanmi? Qo'chqormi bular? Aralash qo'chqor, irg'achi aralash ekan. Uchta qo'chqor bor ekan. Bu kichkinasi qo'chqor, qolgan irg'ach. Aka narxlar qancha ekan uni? 23,5 dan bozor qildimi? Bir joyda quydi oldi. Bir joyda 23,5 dan bozor qildi. Aka nima dedingiz? Akamiz echki sotyapti. Echki sotyapti? Yo, olyapti. Echki sotyapti. Alp tekin chiqadi. Do'stlik mol bozori desang chiqadi YouTube'da. Kichkina qo'zilardan ko'rsatamiz, sut qo'zilardan. Iloji bo'lsa. Assalomu alaykum. Aka, qanchaga qo'zilarsiz? Qancha deyapsiz? Ikkidan kam bor. Ikkidan kam bor, ha? Ikkita irg'ach, ikkita qo'chqorcha, ha? Ikki million kam bor deyapti. Savdongiz bersin akalar. Mana kichkina qo'zilar. Assalomu alaykum. Qo'zilar qancha ekan aka? Bozor qancha qilyapti? O'zi so'ragan yo'q. Aka, qancha deyapsiz o'ziz? 1.5 dan kam bor. 1.5 dan kam bor. Qo'chqorchami bular? 1.5 dan kam bor. Savdo qilib olinaveradi. Savdo qilganlar kelishib 11 lar ber so'raydi. 1 milliondan pasti bormi, bo'ladimi? Yo'q, yo'q, Ha? 1 million ziyodroq. 1 milliondan ziyod. Mana akamiz, qani aka bitta ko'rikda qo'zingizni. Qo'lga ushlab olib qo'zini. Olma, olma. Bu olinmaydi aka. Mana qo'zi kattaroq qo'zilar. Aka, molingizni olyapman, siz olganim yo'q. Yo'q, yo'q. Aka, molingizni olyapman, qancha bu qo'zilar? 5 qilyapti qo'chqor. Ikkalasini, ikkalasi 5 xil qo'chqor qo'zilar, ikkalasi. 6 oylik qo'zilar ekan, 5 million qiladi. Aka siznikichi? Bizga qo'chqor Bu ham qo'chqor ekan. 26 27 so'raydi. 26, 2600, 2700 so'rayotgan. Echkilar qanchadan aka? Echkilar qanchadan? 2.2 qilyapti. 2.2 million qilyapti. Bu echkimi? Echki sarka. Bu bunisi bittasi sarka, bunisi echki ekan, bunisi sarka ekan. Bersam bo'ladimi? Savdosi bo'lyapti. 900 so'rayapti. Ha, nechi pul bu? Aka savdolarimiz bersin, barakasini bersin. Mana kattaroq qo'zilar. Kichikroq qo'zilar kamroq tushgan ekan. Shuni sut qo'zilar oldik. Ikkita joyda bor ekan o'zi. Kattaroq qo'zilar. Assalomu alaykum. Erkak qo'zilarmi? Irg'achi, sog'liqchilar. Qancha ekan narxlar? 2600 dan. So'radi ha bozor. 2600 dan bozor so'rabdi qo'zilar. Bu qo'zilar. Bu erkakmi qo'zi? Irg'achi qanchaga narxi? Narx qancha ekan? 2 million? 2 million irg'achi qo'zi. Iloji bo'lsa savdosi bo'layotgan olamiz. Salom akalar. Qaysi sotildi bu? Bittasimi? 2 million 8. Erkakmi bu? Irg'achi. To'qli ha? To'qli 2 million 8 sotildi. Barakasini bersin akalar. Buni ena bola. Salom aka. Qanchaga ena bola? Narx qancha aka? 5,5 so'raydi. 5,5 so'raydi. Qo'shqor olasiz? Enasi tusoq. 5,5 so'raydi. Ena bola. Aka savdongizni bersin. Salom alaykum. Mana shu savdosini qilyapti akalar. Bir irg'achi. Bittasi erkak, bittasi irg'achi. Narxlari qancha qilyapsiz? 2 milliondan so'rayapti. 2 milliondan O'zi. egasi ha, 2 million egasi aytyapti. Siz qancha qilyapsiz? Men 2 million deganga indamay turibman endi. Egasi 2 milliondan deyapti ekan. Aka savdolarimiz bersin. Aka endi so'rayapti ekan, bittasi erkak, bittasi irg'achi qo'zilar. 2 milliondan deyapti egasi. Endi savdosini qilyapti. Savdosi bo'layotganda ko'rsatib ketaveramiz. Senkiga 5 ming so'raydi. 5 ming yo'q, 50 Savdosi bo'layotganlardan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha ekan bu narxlar? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshi, charchamaysiz? Tishi nima ekan buni? Ko'rmay qoldim. Chori ekan. Aka narxi qancha ekan buni? 6 kam. 6 kammi? Bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi? 6 kam bor deyapti. Savdolarimiz bersin. Kim yo'q? Yo'q. Akamiz nima to'qli sot. Qanday bo'lsa, qimmatmi arzonmi? Ha? Bo'ladi, narx tashlamagan ekan, ha? Layk bosing. Shunday, layk bosingizlar. Barakasini bersin aka. Sog'lik. Bu sotildi. Aka qancha oldingiz? 4 millionga. Tishi nima ekan buni? Qo'zi, qo'zi. Qo'zi ekan. Mana olib qo'yib sotyapti, qo'zi qo'yadi. 4 million. Shu bolani topib ketdingmi, shu bolani? Qaysi bola? Shu bolani. Chakang yesh bilan. Ha, bu bolasi qo'y sotyapti ekan. Ha. Dehqon bola mana shu. O'zi bog'ib o'zi sotadi. Paxtako'rdan. Paxtako'rdan bolasi. Barakasini bersin. Mana shu menimcha sotildi-da. Assalomu alaykum. Aka, qaysi qo'y sotiladi? Bu pul sanayapti ekan, xalaqit qilmaymiz. Adashib ketishi mumkin. Yangi yillik kundaliklaridan sanab beradi. Aka, qaysi qo'yni oldingiz? To'rtov. To'rtta, qancha? 13 million 300 ga oldim. To'rtta qo'ydik 13 million 300 ga. Bu nima qo'ydi aka? To'qli. To'rtta ha? To'rtta ham to'qli qo'ydi. Buni sotib olingan real. Buni pullarni sanayapti. Barakasini bersin aka. Savdosi bo'layotganda olamiz yana. Qizig'roq joyini olamiz. Videoni ko'rishda davom etingizlar. Ha, bu qadar 5 ming ketdi. Bu qancha oldi bu? 17 bilan? 17 bilan 100 bo'ldi. Savdosi bo'layotgan olamiz, qiziq joyini olamiz. Salom akalar. Endi ular qancha qilyapsizlar? Ha, egizlar. Egizlar, balan. Egizlar. Bu egizmi? 8, 68. 7 bilan 8, yakkasi 6 bilan 8. Aka tishini olib qo'ylardi. Chorak ya. Chorak. Ey, shunday boraversa hech so'radi. Blogermisiz? Ha, shunday. Buni egiz ekan. YouTube'da Do'stmol bozor aka. 7 bilan 8 qilyapti deymiz, ha? Bormisiz? Ha, Like bosdingizmi? Buni savdosi bo'lyapti. Ha, mana bu videoga olib qo'ying. Buni savdosi bo'lyaptimi? Qo'chqor Bu 7 million 150 ga olindi. 7 million 150 ga olinibdi. Ikki qo'y sotilgan. 7 million 150 ga ol. Bu nima qo'ylar bu? Bu panji qo'y, bu qo'zi. Bu panji, bu to'qli. To'qli. Mana o'zi 38 qildi. Buni 3 million 8 qildi. Buni 3 million 8 qilibdi. Bu ikkita qo'y sotib olinganlar dedi. Ne qo'yni ko'ryapti. Buni qancha qilyapsiz? Qancha qilyapsiz aka? 3 million 800 bozor qilib. Bo'ris aka. Bo'g'ozmi? Bu 3 oylik bo'g'oz. Buni tishi nima buni? Tusoq. Yana tishlari. Barakasini bersin akalar. Endi bola. Aka, endi bola qancha bo'ldi? 27 million. 27 million. Ho'kizcha bolasi? Ho'kizcha. Bolasi ho'kizcha 27 million. Sotildi bu. Endi bolalar savdosi bo'layotgan. Olamiz akalar, Qizilqo joyini. Qayerda savdosi bo'lsa ko'ramiz. Endi savdosi bo'layotgan ko'rmadik, lekin endi bolalarni olamiz aka. Mana endi bolalar katta katta. Assalomu alaykum aka. Endi bolalar qancha ekan? 6 milliondan qilyapti aka. Bir joyda? Bir joyda 6 million endi bolalar qilyapti. Yakka qo'ylar 5 milliondan bo'lyapti. Yakka qo'ylar, yakka qo'ylar bo'ldi 5 million. Ha, yakka qo'y 5 million. Chekidagi yakka qo'y 5 million ekan. Tishlar nima qo'ylar, yana bolalarni? Tishlari panjiga o'tyapti chorida. Choridan panjga o'tayotgan qo'ylar. Yakkani o'zi 5 million dedingiz buni, yakkani? Bu chori qo'y, o'zini 5 million qilyapti ekan. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz bo'lishi mumkin, aniq emas. Bu yana bolalar bu. Qo'zilar dekabr. Qo'zilar dekabrskiy qo'zilarimiz. Mana qo'zilar. Kanal bu. Do'stlik mol bozor YouTube'da. Dekabrskiy qo'zilar sog'lom qo'zi bo'ladi-da, deyman. Yaxshi qo'zi bo'ladi. Mana sog'lom yana qo'ylar. Aka, savdongiz bersin. Mana shundan so'ng savdosi bo'lyapti. Akamiz qo'ylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha bo'lyapti savdosi aka? Yaxshimisiz? 66 13 million 200 ming so'm. 6600 dan bu bilan buni ekan. Bolalari mana. Ha, bolalari. Qo'chqorchami bular? Qo'chqorcha. 6600 dan 13 bilan 200, 13 bilan 200 ikkita qo'ydi qilyapti. Tishi nima qo'yiladi? Chori, bittasi panji. Bittasi chori, bittasi panja. Ana savdosi bor ekan qo'ydi. Savdosi bersin, barakasini bersin akalar. Shunga savdosi bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshi. Sizdan qo'ydi. Aka, qancha ekan narxlari? 1.5 so'rayapti. Qanchadan? 41.5. 41 4 million 100 dan so'rayapti. Tishi nima qo'ylardi? Qo'zi, ha? Hammasi qo'zi ekan. 4 million 100 dan so'rayapti. Hali qo'zi. Qo'chqorlar. Akalar. Tomosha qilyapti muhaqqiq qo'ylardi. Qanday aka narx nima? Yaxshimi? 41 savdo qilyapsizlarmi? 41 so'raysiz. Hammasi qo'chqor bular, ha? Qo'chqor qo'zilar. Akamiz qo'z qo'z qo'ylari savdosi bo'lyapti ekan. Barakasini bersin akalar. Juda qo'ylar ko'p, yenavali ham bor, yakka ham bor, hammasidan bor, qo'zilardan bor. Mana shu qo'z qo'zisi katta ekan. Assalomu alaykum. Chori. Chori. Qanchaga ena bola? Hozir 6 million so'rayapti ekan. Qo'chqorcha bolasi? Bolasi irg'achi. Bu ena bola qancha? Bolasi kattaroq ekan bu. 5.5. Tishi nima enasi? Panjiga yaqin. Bu panjiga yaqin. Nena bola. Salom. Ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chechingiz sog'lash, ishlar yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Nena bolalar. Xudoga shukr, o'zingiz zo'rmi? Tishni ko'rsatdi. Ya savdosi bersin. Shuni savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ya qaysi savdo qilyapsizlar? To'qlar, qo'ylar hammasi savdo bo'ladi. To'qli qo'y bir joyda. Qancha qilyapsizlar? 6 million, 6,5 million, 7 million. 6 million, 6,5 million, 7 million. To'qli hamma. Bu qo'ylar tishi nima ekan? Bo'g'ozmi ular? Hammasi bo'g'oz qo'ylar. Mana savdosi bo'lyapti. Aka, tishlar nima qo'ylardi? Aka? Tusoq bor. Tusoq. Savdolarni bersin. Qancha gapirgisi kelmadi. Qo'chqorlarni ko'ramiz. Qo'chqorlar savdosi bo'lyapti. 12 million deb ketdi. Bitta qo'chqor savdo. Qancha chiqdi endi qo'chqorlar aka? Sotin. 8 million? Bittasi o'zi sotildimi? Qanaqa kanalda chiqadi? Ikkovi 8 dan. Bittasi sotildi. Bittasi, ha, bittasi sotildi. Buni bermazmi hali? 8 million sotildi qo'chqorimiz. Barakasini bersin aka. Mana qo'chqorlar bir joyda. Salom sizdan aka. Qanchaga narxlar? 4 million 100 dan qildi. 4 million 100 dan qildi. Qo'zi qo'chqorlar hammasi. Bir joyda 4 million 100 dan qildi. Barakasini bersin aka. Mashidan savdosi bo'lyapti. Akamiz qo'lini siltayapti. Assalomu alaykum. Aka, qancha qilyapti? 4 million 100 dan. Tishi nima qo'ylardi? Qo'zi ekan. Qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor 4 million 100 dan savdo qilib bermadi. Aka, bering endi so'ragan bo'lsa. Ha, qo'chqorlarimiz. Bering. Ikkalasini savdo qilyapsizmi? Ha, ikkita qorani. Buni sariq bilan qorani savdo qilyapti 4 million 100 dan. To'stik mol bozori aka. YouTube'da. Aka, dehqonchilikmi bu? Ha, olgan tirikchilikdagi akamiz. Bering qirib. Barakasini bersin aka. Savdolarimiz bersin. Assalomu alaykum. Qo'chqor hammasi ular? Qo'chqor hammasi. Qo'chqor qo'zilar bu, ha? Qo'chqor qo'zi. Qancha ekan narxlar? Chekidalar 32 dan qoldi, 4 dan. 4 dan. 3 dan qoldi. Ular 3 dan. Buni Bayroqlar 3 dan. buni 4 dan dedingizmi? Dehqon. Akamiz dehqon. Bir yilda bir chiqadi bozorga. Ha, dehqon akamiz ekan. Qaysi mahalladan? Yo'q boshda. Kuyov boshdan akamiz. Buni qanchadan qildi dedingiz? 32 dan. Buni 3200 dan qildi. 3200 Yaxshi dan. yomon emas qo'zilar. Qo'zilar yaxshi. Aka, savdongiz bersin. Sog' bo'ling og'a. Charchang. Barakasini bersin. Qo'zilari. Assalomu alaykum. Aka, sotildi. Qancha ketdi? 4 million 300 bo'ldi. Tishi nima qo'ydi? Tishi nima? Chori. Chori qo'ydi. Buni sotildi, real. Ha? Pullarni sanayapti. Barakasini bersin akalar. Ena bola. Salom. Ena bolami kelasiz? Ha? Qancha ena bola? Bozor 44,5. 4 million 400 qilibdi. Bu tishi nima qo'ydi? Choriga endi. Chorga endi o'tar ekan. Buni ena bola qo'yamiz. Ya savdongiz bersin. Yerda savdosi bo'lyapti. Bu qo'chqor. Hammasi qo'chqormi? Narxlar qancha bo'lyapti uni? 2 million 800 dan qilyapti. 2 million 800 dan. Qo'chqor qo'zilar. Ha, savdosi bu. 3 bo'lsa beraman deyapti. Ha, qo'lni bering, qo'lni nima bermayapti? 2 million 800 dan qilyapti. Mana og'a. 3 million 3 million bo'lsa beraman deyapti egasi. 2 million 800 qilyapti. G'ayratjon. Nima G'ayratjon. TV bu? Do'stlik mol bozori YouTube'da. Do'stlik mol bozori, G'ayratjon. Bo'la, bitta gap. 2 million 800 dan bering. Yangalarga rozi joylaysizmi? Ha. Savdosi bo'ladi. YouTube'ga aka. Savdosi bitmagan savdosi bo'ladi. Barakasini bersin akalar. Yoqda. Katta qo'chqor bor ekan. Qaysi bolam? Yoqdimi? Mana katta qo'chqor. Aka, qanchaga qo'shqamiz? 6600 so'rayapti. 6600 so'rayapti. Bular qancha kichikroqlar? 4 million? 4 million o'zigami? 4 milliondan so'rayapti. Ha, 4 milliondan so'rayapti. Bular kichikroq qo'chqorchalar. Aka, savdongiz bersin. Assalomu alaykum. Qo'chqormi bular? Qo'chqormi? To'qlimi? To'qli, ha, hammasi. Qanchaga to'qli? Akam uyqusi kelib ketdi. 3 milliondan. 3 milliondan akam zerikib ketdi. 3 milliondan ekan narxlari, to'qlilar. Aka, savdongiz bersin. Ha, olamiz akamiz. Qayerga? Paxtako'rniki bu? Paxtako'r. Paxtako'rniki. Aka, telefon nomer berasizmi? Bering. Aka, to'rgisi sotasiz? 97lik 326 96 90. Paxtako'rda qo'ylar, telefon qilsangiz kelishi bo'ladi. 3 milliondan kam bormi? Yo'q, 3 milliondan kam yo'q. 3 milliondan kam yo'q deb telefon qilib kelishib olaverasizlar. Ha, sunnatga kelishib beradi. Savdolarimiz bersin. Olib ketib qolyapti qo'y. Olib ketib qolyapti degan. Barakasini bersin aka. Bu savdosi. Savdosi bo'layotgandan olamiz. Bir qator qilib baylab qo'yadi. Assalomu alaykum. Akamiz, yaxshimisiz? Charchamaysiz? Sog'ingiz qo'y sizlardami? Ha, bizdan aka. Ko'paytirib yuborsiz qo'ylarni. Ha, Bu nima qo'ylar bu? To'qlimi? To'qli hammasi to'qli. Hammasi. Qanchadan bu? Bir joyda hozir 3,5 milliondan so'rayapti aka. 3,5 million bir joyda so'rayapti. Hammasi sifati To'qli. zo'r. Mana, Arnasoy, ha? Arnasoy. Arnasoyda qo'ylari. Bir joyda 3,5 milliondan so'rayapti. 3,5 million bir joyda so'rayapti. To'g'ri. 3,5 milliondan qo'shsa beramiz deyapti. Mana aka, Orqasini oldikmi? Oldin olib qo'yamiz. old tarafda ko'ring. Hammasi yosh aka. Yosh qo'ylar. Yo'q aka. Ichida bo'g'ozlari ham bor aka. Orasi bo'g'ozlar ham chiqadi ekan. Bozor qancha qildi? 3 million 500 mingdan so'rayapti. Yakka-yakka 38, 39 ini beraman deyapti aka. 38 38 39 dan so'rayotgan, bir joyda 3,5 million so'rayapti. 3,5 million. Mazasi yaxshi. Oxiri narxi qancha uni? Qaysi? Oxiri narxi qancha ular? Endi 3,5 ga yurganga beramiz bir 3,5 ga qo'shsa bir joyda. Telefon nomerini bering. 50lik. 50lik 977 977 69 94. 69 94. Arnasoy qo'ylari telefon qilib kelishib olaverasizlar. Bekorchilar telefon qilmasin. Ha? Savdongiz bersin, barakasini bersin aka. Hay. Qo'zilarda ko'rsatamiz. Ana qo'zilar. Salom alaykum. Qo'zilar qancha ekan aka? Yaxshimisiz? Uchovi 30 so'radi. 39. 39 Uchovi bir yerda 9 so'radi. 9. 9 ha. Uchovi bir joyda 9 million so'rayapti. Qo'shqanmilar? Qo'shqarmi? Uchovi ha? Uchovi qo'chqor qo'zilar bir joyda uchovi bitta joyda 9 million so'radi. 3 milliondan bermazmi 3 milliondan bo'lsa? Yaxshi qilibdi-ku 3 milliondan bo'lsa. Qancha oxir narxi ular? 9 ga qo'shsami? Ha? 9 ga qo'shsa beraman deyapti. Mana qo'zilar 3 million o'zlaringiz baho berasizlar. Aka, savdongiz bersin. Barakasini bersin. Ha, shu savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. 3 million to'qlimi kirasiz? To'qli. 3 million 100 dan so'rayapmiz. Savdolarimiz bersin. Qo'zilarni oldik. Qo'zilarni oldik akamizni. Ana shu yerdan ko'rgan bo'lsangiz hammaga rahmat akalar. Поддержка da bo'lib turinglar.